Assalomu alaykum hurmatli talabalar. Demak, bugun qurilish materiallari, zamin poydevorlar fanimizning 3-chi mavzusi yoki ma'ruzasi sopol materiallar. Demak, ma'ruzachi Egamov Nodir. Demak, mavzumuzga 5 ta reja asosida tuzilgan. Birinchisi sopol materiallar va ularning turlari, sopol materiallar va buyumlar ishlab chiqarish oddiy qurilish g'ishti misolida, devorbop sopol materiallar va buyumlar, qoplama sopol materiallar, maxsus sopol materiallar va buyumlar. Demak, mavzumuzning rejasi shulardan iborat. Demak, tarif, gilli massalar yoki ularning aralashmasiga mineral qo'shimchalar qo'shib, qoliplash va kuydirish yo'li bilan olinadigan buyumlar va materiallar sopol materiallar deb ataladi. Sopol materiallar va ularning turlari. Suv shimuvchanligiga ko'ra sopol materiallar. Birinchisi zich materiallar. Bu suv shimuvchanligi 5%dan kam bo'lgan demak materiallarga zich materiallar deb ataladi. G'ovak materiallarga suv shimuvchanligi 5%dan demak ortiq yoki yuqori bo'lsa, bu albatta g'ovak materiallar deb aytiladi. Zich sopol materiallarga polbob demak sopol plitkalar yo'lda yotqiziladigan demak g'ishtlar kiradi. G'ovak sopol materiallarga esa oddiy sopol demak g'ishti cherepitsa devorbob bloklar kiradi. Hozir biz mavzumiz davomida oddiy g'isht nima, polbob sopol plitkalar nima, cherepitsa nima bular haqida birma-bir batafsil to'xtalamiz. So'ng qurilishda sopol materiallar va buyumlardan devorlar qurish va bino tomlarini yopish, pol devor va fasadlarni qoplash, pech va tutun trubalarini terish, kanalizatsiya va drenaj qurish hamda boshqa maqsadlar uchun foydalaniladi. Sopol buyumlar yasaladigan demak materiallar, sopol buyumlar yasaladigan demak materiallar, material sopol texnologiyasida sopolak deb ataladi. Ishlatishiga demak, ishlatish joyiga ko'ra demak sopol materiallar va buyumlar quyidagi guruhlarga bo'linadi. Demak, devorbob, birinchisi devorbob bular g'isht, sopol toshlar, g'ishtdan qilingan bloklar va panellar. Siz birinchi sopol materiallarimiz demak dan biri bo'lgan qurilishda ishlatiladigan, ya'ni inson omili bilan yaratilgan g'ishtni ko'rgansiz. Ikkinchisi demak tomlar uchun ichi kovak toshlar, sopol toshlardan demak qilingan balkalar, tombob qoplama panellar va cherepitsalar. Uchinchisi binolar fasadini qoplash uchun ishlatiladigan demak sopol materiallar, sopol g'isht va toshlar, fasad plitkalari. Binolar ichini demak qoplash uchun ishlatiladigan demak sirlangan plitkalar, ya'ni ko'rgansizlar buni bizani tilimizda demak oddiy tilda kafellar deb aytiladi. Va fason detallar, pol uchun plitkalar. Bu haqida oldinda hali gaplashib o'tamiz dars jarayonida. Kanalizatsiya va drenaj trubalari demak. Santexnika buyumlari demak rakovina, unitaz, yuvish bakchalari va hokazo. Demak, kislota pardozlovchi demak buyumlar, g'isht, plitalar, trubalar demak yo'l materiallari, g'ishtlar, toshlar, issiqlik o'tkazmaydigan demak sopol materiallar, g'ovakli ichi bo'sh bo'lgan g'ishtlar va toshlar, yengil betonlar uchun to'ldirgichlar, ya'ni keramzit, agloporit, keramzitni ko'rgan demak yengil tosh tonga demak ishlatiladi. Olovga bardoshli buyumlar demak g'isht va fason buyumlar. Qo'yish davom etamiz. Avvalambor o'zi sopol materiallar nima xomashyolari qanday tartibda olinadi va nimalardan iborat. Birinchi masalan gil sopol materiallar va buyumlar ishlab chiqarish uchun asosiy xomashyo hisoblanadi. Gil tog' jinslarining mayda demak dispersiyalari fraksiyasi bo'lib,
su bilan plastik qorishma hosil qilish qurigandan keyin unga berilgan shaklni saqlab qolish va pishirilgandan keyin tosh qattiqligiga ega bo'lish xususiyatiga ega. Demak, gil haqida tushunchaga ega bo'ldingiz. Demak, bu suv qo'shilganda demak, o'zini plastik holatiga kelishi, keyin uni quritilgandan keyin o'z shaklini saqlab qolishi va kuydirilganda demak, qattiq materialga aylanishiga aytilar ekan. Xomashyo. Demak, xomashyo qayerdan olinadi? Xomashyo qazib olish. Gil odatda bevosita zavod yaqinida joylashgan karyerlardan mexanizatsiyalashgan usulda qazib olinadi va yetkaziladi. Xomashyo demak, massasini tayyorlash. Tozalash, yirik aralashmalarni maydalash, demak o'sha gilni tozalash, yirik aralashmalar ichiga bo'lgan yirik aralashmalarni maydalash, gilda qo'shiladigan demak aralashmalarni aralashtirish, shuningdek qulay qoloplanadigan massa hosil qilish uchun uni namlash jarayonlari bajariladi. Tayyorlanish sharoitiga ko'ra demak massaning holatiga ko'ra xomashyo aralashmasi yirik, quruq, plastik yoki ho'l usullarda tayyorlanadi. Bu usullardan qaysi birini tanlash xomashyo materiallarining xossalariga, sopol demak massalarning tarkibi va buyumlarini qoplash usulida shuningdek ularning o'lchamlari vazifasiga bog'liq bo'ladi. Demak, birinchi sopol material va materiallar va buyumlar ishlab chiqarish. Birinchi demak, xomashyo materiallarni qazib olish. Albatta, birinchi qazib olishdan boshlanadi. Demak, o'sha sopol material bob, demak, gillarimizni birinchi navbatda xomashyo materiallarni qazib olish, xomashyo massasini tayyorlash, xomashyoni qoliplash, demak, massasini tayyorlash deganingiz albatta tushunib, yiriklarni maydalash, uni namroq holatga keltirish, xomashyoni demak, qoliplash, qolipga o'rish, quritish, pishirish, demak, g'ish misolida oladigan bo'lsak, uni quritish, g'ishni qolipga urish, uni quritish, qurigandan keyin olib pechlarda joylashtirish, xumdonlarda, hozir xumdonlar haqida oldinda yana gapirib o'tamiz. Demak, buyumlarni navlarga ajratish hamda omborlarda saqlash. Demak, sortlarga deydi bizaga endi, demak, navlarga ajratish albatta. Shular demak, sopol materiallar, buyumlar ishlab chiqarish tarkibiga kiradi. Xo'sh, demak, biza bu rasmimizda ko'rib turibmiz, demak, albatta o'sha sopol materiallar ishlab chiqaradigan demak qumni materialni demak mahsulotni qazib olish va uni ketirib beradi demak g'ish qilib chiqarish jarayonigacha bo'lgan oddiy g'ish zavodi demak mana yozilgan plastik usulda ishlab chiqarilgan sopol g'ishni texnologik sxemasi demak ketirib ko'ryapsiz demak ketirib yuk avtomashina ketirib xomashyoni ketirib bo'shatyapti. U lenta orqali demak ikkinchi mana birinchisi yashikli beruvchi demak yashikka ketirib to'kyapti. Ikkinchi transportyor orqali demak lenta orqali qum ketyapti. Gilni maydalash apparatiga boryapti. Qarang, ikkita rolik bor. Uchinchi sxemada qarasangiz agar demak gilni maydalayapti. To'rtinchisi gilni demak bigunlardan gilni o'tkazish, 5-inchisi yana transportyor orqali demak gilni maydalashga olib kelish, lentali press yordamida g'ishtga shakl berish, 7-inchisi demak avtomat yordamida g'isht xomashyosini kesish. Demak bu yerda kelgan o'sha g'ishtni tayyor bo'lib qum yanchilib, ma'lum miqdorda demak normativ miqdorda suv qo'shilgandan keyin tayyor bo'lgan loyni g'isht qilib kesish va kesgandan keyin mana sushka demak kirpicha degan demak g'ishtni demak quritish joyiga olib borish. Biza hali darsimiz davomida nasib bo'lsa an'anaviy darsimiz boshlangan paytga albatta sizlarni g'isht zavodiga etish niyatim bor va g'isht zavodi bilan yaqindan tanishib ko'ramiz ishlab chiqarish jarayonini. Xo'sh, keyingisi qoplama sopol materiallar. Binolar demak fasadi qoplanadigan. Demak binolarning fasadini qoplash uchun demak sirt g'isht va toshlar, kichik gabaritli fasad plitkalari va gilam nusxa sopolar ishlatiladi. Demak undan keyingisi sirt g'isht, demak keyingisi ichki devorlardan qoplanadigan materiallar. Keyingisi demak polbob sopol plitkalar,
va keyingisi fasadbop sopol plitkalar. Bu haqida alohida hozir ko'rib o'tamiz. Demak, darsimiz jarayonida ko'rib o'tamiz, shuning uchun ta'riflarini o'qib o'tirmadim. Xo'sh, ana. Endi biz ko'rib turganimiz, demak, mana bu. Bu oddiy g'ishimiz, uning o'lchamlari 250 mm uzunligi, eni 120 mm, balandligi 65 mm. Bu o'zimizning oddiy pishirilgan yoki tayyor mahsulot g'ishimiz hisoblanadi. Endi biz o uyimizda ham qurilish qilgan jarayonimizda yoki oila a'zolarimiz bilan qurilish qilgan jarayonimizda ham bu oddiy g'ishni ko'rganmiz. G'ishimiz, demak, sopol g'ishimiz pishirish jarayonida, demak, o'ziga 1000 va 1100, demak, Selsiy atrofida, demak, temperatura talab qiladi. Demak, ana bir g'ishlarimizning turi ko'rsatilgan. Mana birinchisi ordinarni yoki oddiy g'ishimiz, demak, 120, 250, 65. İkincisi, demak, 250, 120, 88. Üçüncüsü, demak, iki qavatli g'ishimiz deydi buni. So'z 250, 120, 138. Mana bu yerda, demak, g'ovakli g'ishlarimiz ko'rsatilgan. G'ovakli g'ishlarimiz, ana bu yerda mana g'ovakli g'ishlarimiz ham, demak, 250, 120, 65. Bular bir xil g'ishlarimiz yo'q, ana bu yerda demak ko'rib o'tiramiz. Uch xil g'ish tasvirlangan. Endi savol tug'iladi. Shu yerda og'izgina darsdan salgina yiroqlashib, demak, hayotiy misollar haqida tushuntiraman. Biz oddiy g'ishni ko'rganmiz. Oddiy g'ish uy qurish jarayonida uyimizni tiklash jarayonida, demak, ishlatib ko'rganmiz. Terish jarayonlarini ko'rganmiz. Endi bu yerda oddiy g'ishimizda qarasak, e'tibor berib bergan bo'lsangiz, demak, g'ovaklar yo'q. G'ovaklar yo'q. Yuqoridagi g'ishimizga qarasak, demak, endi nimalarida g'ishimizda, demak, kovaklar bor. Kichkina, demak, o'tgan darsimizda aytgandik, agarda 5 mm'dan kichkina bo'lsa kovak, undan katta bo'lsa, demak, deganda kovak deb aytamiz. Bu yerda kovaklar bor. Avvalambo kovaklar nima uchun g'ishimizga kovaklar quyiladi yoki nima uchun qo'yilmaydi? Demak, kovaklarning qo'yilishiga sabab xonaning temperaturasini bir xil miqdorda saqlash yoki g'ishni ustma-ust tergan paytimizda qo'shimcha g'ishni qotirish uchun qo'shimcha rastvorlar yoki qo'shimcha qo'shilmalarni qo'shgan paytimizda ikkita g'ishning orasidagi bog'lamalarni, demak, zichlash yoki saqlab qolish uchun, demak, bunda kovaklar qoldirilar ekan. Davom etamiz. Qo'sh maxsus sopol materiallar va buyumlar. Bularga kiradi, demak, birinchisi gil cherepitsa, o'z cherepitsalarni ko'rib o'tamiz. Kanalizatsiya va drenaj trubalari, qo'sh sanitariya texnika buyumlari, og'aqli sopol, demak, to'ldirgichlar. Demak, to'ldirgichlarga kiradi. Bunga, demak, keramzit va agroporit kiradi. Biz hozir dars jarayonida bular haqida batafsil to'xtalib o'tamiz. Davom etamiz, demak. Xo'sh, buyumlarni qoliplash. Birinchisi plastik usulda qoliplash, yarim quruq usulda qoliplash, demak, quyish usullari. Demak, davom etamiz. Xo'sh, qoliplash buyumlarni plastik gil materiallardan preslashda tayyorlash, qurilish bob sopol buyumlar ishlab chiqarishda eng ko'p tarqalgan usuldir. Demak, namligi 18-23% qilib tayyorlangan gil massasi tasmali presning qabul qilish bunkerlarga yig'imaga yo'naltiriladi. Xo'sh, yarim quruq usulda qoplama plitkalar, pol plitkalari va boshqa shunga, demak, yupqa sopol buyumlar qoliplanadi. Xo'sh, quyish usuli esa sanitariya texnika, ya'ni fayans buyumlari, demak, va qoplama plitkalarni tayyorlash uchun qo'llaniladi. Xo'sh, bular haqida alohida ko'rib o'tamiz. Mana oddiy qurilish g'ishdi. Oddiy qurilish g'ishdi, demak, tegishli o'lchamlari to'g'ri burchakli paralelepiped ko'rinishdagi sun'iy tosh materialdir. Demak, ko'rib o'tiramiz, demak, paralelepipedga o'xshab ketadi. Demak, o'lchamlari yanda aytib o'tdik, tepada, demak, eni 120, balandligi 65, uzunligi, demak, 250. Xo'sh, yangi suyuqlanadigan loydan qolipga quyish. G'isht
Demek iki xil usulda plastik ve yarım quruq usulda tayyorlanadi. Plastik usul ko'proq qo'llaniladi. Bu usulda tuproq dast avval jivalangan jivalardan o'tkazilib yoki begin va valis deb ataluvchi mashinalarda tayyorlanadi. Keyin u loy qorish mashinalariga tushadi. Bu yerda unga 18-25 suv qo'shib loy qoriladi. Bu yerda masalan sizga valis degan narsa, begun degan narsalar bo'lsa, notanish bo'lgan, albatta biz demak g'ish zavodiga borgan paytimizda bu narsalarni sizga ko'rsatib o'taman. Demak, bular demak bittasi qumni oladi, ikkinchisi demak unga tarkibiga suvni qo'shib, demak maydalanadi. Maydalab suv qo'shiladi. Bular haqida hali borganimizda ko'ramiz. Qurilish va pishirish, kuydirish. Quritish va pishirish, pishirib kuydirish. Demak, tayyor loy lentari presga uzatiladi. Pres ichida demak, shinek yordamida surilayotgan loy zichlanib munchtub degan narsa bor. Teshigidan to'g'ri to'rt burchakli brusga o'xshab chiqadi. Munchtubdan munchtub kesimidan kesimining binobarin brusni o'lchamlari g'ishni havoda va issiqlik ta'sirida qurib cho'kishini hisobga olgan. Demak, oldida brus shaklidagi loy lenta orqali keskichga keltirib kesiladi. Keyin esa demak vagonetlarda ortilib quritish kameralariga demak uzatiladi. Qo'ng'ish tabiiy sharoitda 8-15 sutkada qurusa, qurilish kamerasida 2-3 sutkada demak 2-3 sutkaga quriydi. Chunki u yerda biz ma'lum miqdorda demak qurilish kamerasida demak temperatura beramiz, uni issiqlik temperaturasi berganimizda demak u quriydi. Odatda xom sopol buyumlarning namligi pishirilgandan oldin 8-10%dan oshmasligi kerak. Sopol buyumlarini ishlab chiqarishdagi eng oxirgi jarayon buyumni pishirish, kuydirishdir. Bu jarayonni 3 bosqichga bo'lish mumkin. Birinchisi xom, demak mahsulotni kuydirish yoki undagi erkin birikmalarni suvlarini yo'qotishdir. Keyingisi pishirish, kuydirish. Uchinchisi albatta pishgan g'ishni sovutish. Xo'sh, demak davom etamiz. Xo'sh, g'ishni pishirish ikki xil demak xumdonlarda amalga oshiriladi. Birinchisi halqasimon yoki aylanma xumdonlar, ikkinchisi demak tunnel ko'rinishidagi xumdonlar. Demak, birinchisida demak hozirgi zamon aylana xumdonlari ellips shaklida bo'lib, uni ichki qismi 14 va 16 gacha kameralarda bo'lingan. Demak, ikkinchisi yarim quruq usulda g'ish tayyorlashda bir oz quritilgan va tuyingan gil yaxshilab aralashtiriladi. 8-12 foizgacha namlanadi. Xom g'isht maxsus presslarda 150 kg santimetr kvadratgacha bosim bilan presslanadi. Xo'sh, bular haqida sizga hozir gapirib o'tirishimdan ko'ra hali dars jarayonida albatta bular bilan borib joyida demak tanishamiz. G'ish zavodlarimiz juda ko'p Buxoro viloyatida. Masalan, Buxoro viloyatining Jondor tumani, Romitan tumanlarida halqasimon va tunnelsimon xumdonlar juda ko'p. Albatta borib ish jarayoni bilan tanishamiz. Keyingisi demak samarali sopol g'ishlari. Oddiy g'ishni yuqorida aytib o'tgan afzalliklari bilan bir qatorda kamchiliklari ham bor. Uning zichligi va issiqlik o'tkazuvchanlik koeffitsiyenti 0.7 W/m² katta. Shuning uchun quruvchilar g'ishning zichligi va issiqlik o'tkazuvchanlik koeffitsiyenti kam bo'lgan yangi turlarini yaratdilar. Hozirgi vaqtda bu xildagi devorbop material qurishda keng ishlatilmoqda. Xo'sh, yengil binokorlik g'ishlari. Demak, yengil binokorlik g'ishtini biz ko'rdik albatta. Xo'sh, mana demak g'ovachalarini, teshiklarni, kuvaklarni ko'ryapsiz. Bu albatta
Yani inson omili bilan yaratilgan. Xo'sh, bu kovakçalardan haqida gapirdik. Demak, binoning mutadil temperaturasini saqlash, g'ishlarning bir-biri bilan qovushish yoki bir-biri bilan mustahkamligini saqlash uchun qo'shimcha rastvorlardan foydalanish va shu oddiy g'ishtimizning massasining og'irligini yengillashtirish uchun qilingan ishdir. Demak, yengil binokorlik ishdi. Yengil binokorlik ishdi yog'och qipig'i, mayda torf, ko'mir kukuni qo'shilgan oddiy loydan kuyib yoki trepel va diatomitlardan va ularni gil bilan aralashmasdan tayyorlash mumkin. Bu g'ishtning o'lchamlari 200, o'lchamlari 250, 120 yoki 65 yoki 88 mm va 250, 120, 140 mm bo'ladi. Bunday g'ishtni ishlatish foydaliroq, bahosi 10% arzonlashadi. Devor yupqalashadi. Devorda g'isht qatorlaridagi shoklar soni kamayadi. Davom etamiz. Xo'sh, plastik usulda tayyorlangan ichki kovak g'ishtlar sopol toshlari. Biz hozir bular haqida yuqorida gapirib o'tdik, ichiga ko'rib o'tdik, ana o'sha. Demak, g'ishtimiz, demak, bu yerda o'lchamlari berilgan. Bu 3 xil usulda tayyorlanadi. Birinchisi plastik usul, ikkinchisi zichlash usuli yoki yarim quruq usul, uchinchisi quyma usul. Demak, ana o'sha ko'p teshikli g'ishtlarimiz. Demak, o'lchamlari 120, 250, 120, demak, uzunligi 250, eni 120. Balandligi 120, eni 65. Demak, bularni teshiklari ko'rib turibmiz, qarang, to'rt burchak shaklida, aylana shaklida, uzun to'rt burchak shaklida, yana aylanalar va kattaroq shaklida, demak. Qarab turib qarasangiz, bu to'rt xil g'ishtlar. Mana o'sha g'ishtlarimizning, demak, tarkibi keltirilgan. Xo'sh, cherepitsa, gilli cherepitsa. Demak, buni gilli cherepitsamizni mana to'g'ridan to'g'risiga ko'rsatib o'taman. Aytib o'tirgan, o'qib o'tirgan to'g'ridan to'g'ri. Demak, gilli cherepitsalarning turlari, demak, hozirgi kunda, hozirgi sharoitda turlari juda ko'p. O'shalardan bizda uchraydigan, O'zbekiston sharoitida uchraydigan, demak, A, birinchisi sopol cherepitsa, ya'ni bular o'sha gildimizdan, loyimizdan olinib, demak, cherepitsa shaklida taxlanib, quritilib, pechlarda quritilishidan hosil bo'ladi. B'si, demak, plastmassa cherepitsa. Bu plastmassa cherepitsa albatta quyilgan holda, tayyor holda keladi, chunki u plastmassa, demak, zavodlarimizda cherepitsa shaklida quyiladi. Uchinchisi metal cherepitsa, albatta metal bo'lganligi, demak, bu qandaydir po'lat yoki chuyandan taxlanadi. Albatta cherepitsalarimiz, demak, tom yopishda yoki tomni ustini qoplashda ishlatiladi. Xo'sh, keramzit. Demak, keramzitni oddiy tilda tushuntiraman sizga. Mana oson eruvchan loyni birdan, demak, berilgan yuqori haroratda pishirishdan hosil bo'lgan donali ko'pchigan suniy tosh material keramzit deb aytiladi. Bunda tarkibida 8-10% temir oksidi bo'lgan loy ishlatiladi. Siz agar esingizda bo'lsa, bu keramzit toshini ko'rgansiz, bu juda yengil tosh. Ko'rgan bo'lsangiz, u suvda ham oqadi. Bu albatta tom qoplamalarini bajarishdan oldin tomni ustiga yoyiladi. Bu xona haroratini saqlashda katta yordam beradi. Xo'sh, demak, aglopolit, demak, bu qumini siz ko'rmagan bo'lishingiz mumkin. Mana, demak, ta'rifini aytaman sizga. Mahalliy sog' tuproq bilan yoqilg'i, ko'mir maydasi, yog'och qipig'i va boshqalar aralashmasidan tayyorlangan yirik donalardagi aglotor yoki aglotovoqlarda yuqori haroratda ko'pchitish yo'li bilan tayyorlangan yengil betonbob to'ldirgich. Demak, siz tushunchaga ega bo'ldingiz. Xo'sh, yo'l bo'l plitkalarni sizga oddiy o'qib o'tirmayman. Mana, demak, uni keyingi slaydimizda ko'rib o'tamiz. Ana
Demak yo'l bob plitkalar siz buni ko'rgansiz. Demak uyimizda buni plitkalardan ishlatganmiz. Hozir chiroyotona oldim. Sopol eslaringizda bo'lsa, demak sopol buni 6 granli yoki 6 burchakli demak yo'l bob plitkalarni ishlab chiqaradi. Bu albatta bular ham gillardan, ya'ni aytgan qumimizdan, gil qumlarimizdan demak tayyorlanadi. Tayyorlanadi va kuydirilib, pechlarda kuydirib olinadi. Mana hozirgi kunda zamonaviy plitkalarimiz chiqqan bu albatta bularni yuzda ranglar, ya'ni shakllar berilgan bu plitkalarimizni ko'rganmiz. Xo'sh, koshinlash materiallari, demak, koshinlash materiallari demak 3 guruhga demak bo'linadi. Oddiy koshinlash g'ishti, BUENA aytdik, demak, bu 250, 120, 65 yoki 90, yanidagi oddiy g'ishimiz. Demak, oddiy koşullash blogi 250 120 140 demak 3 çorakli blok 185 120 140 o'lchamlar bilan fasadni koşullash plitkasi demak bu haqida demak darsimiz jarayonini ko'rib o'tamiz. Fasadni demak fasadni plitalar bilan koşullash devorlarni ko'rish vaqtida amalga oshiriladi. Demak ana demak fasadni koshinlash g'ishlari siz bu g'ishlarni demak o'lchamlari haqida qaytib aytib o'tirmaymiz. Biz demak qurilish jarayonida hozirgi kunda zamonaviy qurilish jarayonlarida demak fasadlarimizga ishlatiladigan ana bu siliq, keramzit g'ishlarni ko'rgansiz. Demak ular fasadga pardoz berish uchun mana o'zimizni tumanlarimizda yoki qishloqlarimizda bo'lsak ana rashivka deydi yoki podrashivka deydi. Demak oddiy g'ishlarimizdan ham yuzini silliqlash silliqlab demak fasadni pardozlash uchun ishlatiladi. Rashivka deydi ona pardozlab demak fasadlarimizni chiroyli holatga keltirish uchun oddiy g'ishlarimizdan foydalanishimiz mumkin. Demak buni siz ko'rgansiz mana har xil rangdagi g'ishlarimiz har xil jarayonlarda demak ishlatiladi. Kings demak endi fasadni koshinlash plitkalari. Mana siz ko'rgansiz demak qurilish jarayonida hozirgi kunda ayniqsa mana bunaqangi masalan kafellarni terish jarayonlarini bu masalan darvozamizni oldida yoki darvozani ichkarisida yoki uylarni fasadlarida mana bunaqangi plitkalarni bunaqangi plitkalar fasadni pardozlash uchun chiqarilgan plitkalarni sizlar hammasini ko'rib o'tgansizlar. Bular fasadni bezash uchun albatta ishlatiladi. Xo'sh, gilam nusxa sopollar. Gilam nusxa sopollar to'g'risida sizlarga aytib o'taman. Xo'sh, sirlangan va sirlanmagan rang-barang plitkalardan iborat bo'lib, mana sirlangan va sirlanmagan rang-barang plitkalardan iborat bo'lib, demak, qog'ozga yopishtirib ishlatiladi va gilamga o'xshab turadi. Plitkalar demak 46-46 4 bo'lishi mumkin, 23-23 3 mm bo'lishi mumkin, 48-48 4 va hokazo bo'lishi mumkin. Ularni demak 1 metr kvadrat massasi demak 6-8 kg'ga yetadi. Sovuqqa chidamligi demak 25 Selsiy shkalasi bo'yicha 25 gradusga demak siklga plitkalar demak chidaydi. Xo'sh, binolarning ichki yuzasida ishlatiladigan koshinlash sopol materiallari vannada masalan siz ko'rgansiz vannalarda ishlatiladi mana. Vannalarimizda demak bular hammasi yo'l bob ekan demak yo'llar ishlatiladi. Vannalarga ishlatiladigan demak materiallarimizga siz ko'rgansiz masalan buni kafellar deb aytiladi. Mana kafellarimiz o'lchamlari juda har xil o'lchamlari ko'p. Shu kafellarimizdan demak foydalanib biz vannalarimizga qolaversa hojatxonalarga xo'sh oshxonalarimizga gazni orqasiga gaz tepasiga o'sha plitkalarimizdan foydalanib demak ularga bezak berishimiz mumkin. Xo'sh shuning bilan hurmatli talabalar e'tiboringiz uchun katta rahmat. Hozirgi 3-chi darsimiz demak sopol materiallari haqida ozgina tushunchaga ega bo'ldingiz deb o'ylayman. Rahmat, sog' salomat bo'linglar.